buvi bobongiz yoki yoshi katta ota-onangiz hech shunday raqs tushgan yo ashula aytganmi? Ajablanmang, jahl ham qilmang. Bu savol ortida boshqa sabab bor. Hamma joyda keksalar yoshlikni eslashadi. Ayniqsa yoshlikdagi raqslar va musiqalarni qumsaydilar. Ha, agar eslay olishsa, shu bois eslashsa ularni ayblamang. Qaraganda hech kimni xotira va chaqqonlik tark etmasin. Xotira va aql zaiflashishi inson uchun ulkan fojia. Dunyoda 50 million odam aqliy zaiflikka uchragan. Bu dardning davosi yo'q. Ammo musiqa xotirani ochib, aqlni charxlaydi. Yaqinlaringiz bilan muloqot qilishga yordam beradi. Onamni esladim. U pianino chalsa, xotiralari quyilib kelardi. 21 sentyabr Alzheimer kuni. Sizdan ham yordam kutamiz. Siz sevgan musiqa qaysi? Bizga yozib yuboring. Birga O'zbekistondagi 50 ta eng sara musiqani tanlaylik. Qaysi musiqani tavsiya qilasiz? Kutamiz. Sizning tavsiyalaringiz asosida musiqiy ro'yxat tuzamiz. Oilangiz va do'stlaringiz xotirasidagi musiqalarni eslaysizmi? Bu musiqa xotirasi susaygan yurtdoshlaringiz uchun foyda berishi mumkin. Esda tuting, keksalar yoshlar davrasida yashiradilar. Buvingiz yo bobongiz sevgan musiqani bilasizmi? BBC musiqiy guldastasida O'zbekiston guli ham bo'lsin. Bu sizga ham bog'liq. Keksalar sevgan musiqa qaysi? Yana bir bor iltimos, bizga yozib yuboring.